Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana biz navbatdagi Fayz xonadonga navesimizni o'rnatdik. Kimga shunaqa naveslar, toklar kerak bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, tanishtirib o'tamiz. Navesimiz 100% profil mahsulotlardan tayyorladik. Navesimizni ustunlari 8x8 profildan qo'yildi. Xorilariga 4x4 profilga ikkala лист dan lazer qilib gul chiqarib qo'yganmiz. Burchaklariga navesimizni firmalari 4x4, 4x2 profilga eski gullar qo'yib, ромашка gullar qo'yganmiz. Firmamizni oralari 1,20 ga qo'yildi, baquvvat bo'lishligi uchun. Tepadagi shaddalari har 50 santiga qo'yilgan 3x2 profil. Yog'ingarchilik, qor bo'lganda navesimizni краска bo'yaganmiz. Ромашка gullarni tillarang qilib. Navesimiz narxi kvadrat 360 mingdan qilib berdik. Navesimiz 16 ga 530 joyga tushdi. Общий summasi 29 million 600 ming pul bo'ldi. Kimga shunaqa naveslar, uzumtoklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, tanishlarga jo'natib qo'yasizlar, like bosib. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.